Assalomu alaykum, hurmatli radio anglag'uchilar. Yoruq sayillar saytimizga xush keldinglar. Men mazkur saytining programma riyosatchisi Qutlan. Anglar men do'stlar. Tövəndə diqqətinizlər 20-ci əsr Uyğur tarixidagi buyuk ijtimoiy islohotchi, yangi ma'rifchilik harakatining bayroqdori, ma'rifatparvar mutafakkur Abduqodir Domollamning hayot yo'li va kurash musofasiga bag'ishlangan mazkur programmada bo'lg'ay. 19 asrning ikkinchi yarmi Uyg'ur tarixida shiddatli bo'ron chaqinlarga va siyosiy davolg'ishlarga to'lgan bir davr bo'lgan edi. Dunyo tarixidagi jiddiy o'zgarishlar, shu jumladan Sharqda Manching imperiyasi, G'arbda Char Rossiya imperiyasi, Janubda Hindistonni besib yotgan Britaniya imperiyasining Osiyoning markaziy rayonida bir-biri bilan to'qinishi, Sharqi Turkistonni imperiyalar o'ttirsida o'ynalayotgan buyuk o'yinlarning bir parchasiga aylantirgan edi. 1860-yillarga kelganda Sharqi Turkistonning joy-joylarida Manching sulolasining milliy zulmiga qarshi keng ko'lamli qo'zg'olonlar portlaydi. İlidən Xotangacha, Qashqardan Qumulg'acha bo'lgan joylarning hammasi milliy inqilobning shiddatli to'lqinlariga cho'miladi. Uzun o'tmay Yoqubbek Sharqi Turkistonning ko'p qism joylarini birlikka keltirib, Qashqariya davlatini qurdi. Tangri tog'larining shimolida Ili sultonligi jakarlandi. Halbuki Osiyoni tizginlab turgan zo'r imperiyalarning mustamlika talashish urinishlarida Qashqariya davlati Manching imperiyasi tarafidan, Ili sultonligi Char Rossiya tarafidan munqaris qilindi. Buning natijasida Sharqi Turkiston tuproqlari ikkinchi qatam Manjo Xitoy sulolasining istilosi ostiga tushib qoladi. Abduqodir Domollam mana bu shundoq bir tarixiy davrda dunyoga kelgan edi. Xuddi yozuvchi Xivir Tömür Abduqodir Domollam haqida qissa nomli romanining kirish so'zida ta'kidlab o'tgandek, 19-asrning oxiri, 20-asrning boshlarigacha bo'lgan g'oyat uzun yillar qorong'ulik, jaholat qoplagan vaqtlar edi. Siyosiy tuzumda mustabidlik, diniy e'tiqodda xurofotlik, bid'at avj oldi. Xalq xor zabulliqqa, millat zavolliqqa yuzlandi. Halbuki oshu davrda o'sib yetilib, keskin bir ijtimoiy islohotchiga, yangi ma'rif harakatining bayroqdoriga, shundoqla zulmatlik yillardagi mash'al ko'targuchiga aylangan Abduqodir Domollamning oila nasabi va tug'ilgan yili haqida biladiganlarimiz to'limi oz. Turkiya Egey universitetining professori, Uyg'ur akademiyasining raisi Olimjon Inoyat apandi bu haqda munolarni bayon qiladi. Qadir Domollamning tug'ilgan yili haqida har xil ko'z qarashlar o'tirib qo'yilgan. Ba'zi tadqiqotchilar uning 1854-yili yoki bo'lmasa 1855-yili tug'ilgan deb qarasa, ba'zilari 1870-yili tug'ilgan deb qarayotdi. Xivir Tömür bo'lsa, Abduqodir Domollamning 1862-yili tug'ilganligini qayd qilgan. Hozir umuman Abduqodir Domollam 1862-yili tug'ilgan deb qabul qilinyapti. U yana Abduqodir Domollamning tug'ilgan yili haqida turlik manbalarda turlik qarashlarning mavjudligini, yana kelib oraliqdagi farqlarning cho'ngligini ta'kidlab o'tdi. Agar Abduqodir Domollam 1854-yili tug'ilgan bo'lsa, 70 yil yashagan bo'ladi. Agar 1870-yili tug'ilgan bo'lsa, 54 yil yashagan bo'ldi. Agar 1862-yili tug'ilgan bo'lsa, 62 yil umr ko'rgan bo'ladi. Bu yerdagi farqlar nihoyat cho'ng. Olimjon Inoyat apandi Abduqodir Domollamning tug'ilgan yilini dalillaydigan hujjat manbalar oz bo'lsa-mu, ammo uning bolalik va o'smirlik tahsili Qo'qan, Buxoroga berib o'qigan yillarini analiz qilish orqali bu vaqtdagi izlanishlarni yanada cho'nqurlashtirish mumkinligini ilgari surdi. Ba'zi manbalarda Abduqodir Domollamning Qashqardagi Xonlik madrasasida 15 yoshgacha o'qigan deb ko'rsatilgan. Ba'zi manbalar uning
1891-yili Buxoroga berib o'qiganligini bayon qilgan. Buxoroda 8 yil o'qib 1901-yili Qashqarga qaytib kelgan. Ba'zi tadqiqotchilar uning 1907-yili Qashqarga qaytib kelganligini ilgari surgan. Bu yillar orasidagi musofani hisoblaganda uning tug'ilgan vaqtini 1854 yoki bo'lsa 1855-yili deb qarash zaif bir ehtimol. 1862-yili tug'ilgan deb qaraganda o'ttirliqdagi ba'zi bo'shliqlarni to'ldirishga to'g'ri keladi. 15 yoshga qadar xonlik madrasasida o'qigan bo'lsa, 1877-yili xonlik madrasasini tugatgan bo'ladi. 1891-yili Buxoroga ketgan bo'lsa, orada 14 yil bo'ladi. Bu 14 yilda nima qilgan degan savolga javob berish kerak. Demakki, Abduqodir Domollam haqida ishonchlik va qoyil qilarlik ma'lumotga ega bo'lish uchun uning ustidagi tadqiqotlarni davomlashtirish lozim. Amerikadagi yosh Uyg'ur bilim odamlaridan Taran Uyg'ur apandimi ziyoratimizni qabul qilib, Abduqodir Domollamning tug'ilgan yili va oila nasabi haqida o'z qarashlarini o'ttirg'a qo'yib o'tdi. Uning ta'kidlashicha, garchi Abduqodir Domollamning tug'ilgan yili haqida vatan ichidagi tadqiqotlarda 1862 yili degan yilnoma ko'proq tilga ilinsimi, ammo keyingi yillarda obzorchi Yalqin Roza tarafidan o'ttirg'a qo'yilgan 1870 yili degan yilnomaning hujjat asosi bir qadar qoyil qilarlik ekan. Abduqodir Domollamninki yurti Atush Mashatiyasiga yaqin bo'lgan Bag'iriq kentida beziladi. Garchi Abduqodir Domollam tug'ilgan yil haqida vatan ichida nashr qilingan ko'p qism ilmiy asarlar, adbiy asarlar 1862-yili degan yilnomaga markazlashgan bo'lsa-mu, bu haqda yana boshqa qarashlar ham mavjud. Bu haqda yozuvchi Yalqin Rozi o'zininki Loyiqalarning sirri nomli kitobida bir qadar tafsiliy ma'lumot berdi. Yalqin Rozi ikki manbaga tayinadi o'z taxminini o'tirib qo'yishda. Bulardan birinchisi 1916-yili Rossiyaning Orenburg shahrida nashrdan chiqqan Shura jurnaliga besilgan Abduqodir Domollamninki o'qish tarixi haqidagi bir parcha maqola. Yana bir manba bo'lsa, Abduqodir Domollamninki ayoli Nayla xonimninki hayot vaqtida qoldirib ketgan ba'zi uchurlari. Ya'ni Abduqodir Domollamninki rafiqasi Nayla xonim kelini Shamshinur xonimga Abduqodir Domollam qasd uchirgan yili 54 yoshda ekanligini aytib bergan. Shu bo'yicha hisoblaganda 1870-yili degan yilnoma muqimlashidi. Bu yilnoma menimcha uchur manbasi eng bevosita shunday bir qadar ilmiy usulda chiqarilgan bir yakun deb hisoblayman. Shvetsariyada yashayotgan Uyg'ur ziyolilaridan Habibulla Izchimo bu haqda fikr bayon qildi. Abduqodir Domollamning suiqasdga uchrab shahid ketgan vaqti 1924-yili 8-oy ekanligi haqida aniq ma'lumot bo'lsa-mu, ammo tug'ilgan yili haqida aniq bir ma'lumot yo'q. Bu haqda har xil ko'z qarashlar mavjud. Birinchi xili atalmish Avtonom rayonlik ijtimoiy fanlar akademiyasi va ba'zi tadqiqotchilarning qo'llanib kelgan 1862-yili degan ko'z qarash. Xavir Tömürning kitobida, ya'ni Abduqodir Domollam haqida qissa degan kitobida 1862-yil deb qaraydi. Yana birsiga Sharqiy Turkistonda diniy ta'lim olib boqqan, ham diniy kitob o'qigan hammamizniki, jumladan men o'qigan, hammamizning qo'limizda o'tgan bir kitobga Aqoid Zururiy degan domollarning tuzgan. Buningda 1862-yil deb yozilgan. Ammo bu kitobni Saudiyada bosqizg'ichi tarafidan yozilgan tarix. U Uyg'ur avtonom rayonida hozirga qadar e'lon qilingan Abduqodir Domollam haqidagi maqola asarlarining ko'pinchisida uni 1862-yili tug'ilgan deb yozib kelganligini, ammo Yalqin Rozning keyingi yillarda o'ttirib qo'ygan Abduqodir Domollam 1870-yili tug'ilgan degan yilnomining bir qadar pokit asosi borligini ta'kidlaydi. Ammo Yalqin Rozning tadqiqotida 1870 deb e'lon qilindi. Hem bunun ilmiy asosi bir qadar kuchli. Chunki Yalqin Rozi buningda Domollamninki Shura jurnalida o'z haqida e'lon qilgan adabiy bir musohiba degan maqolasini asos qilib turib yozgan. Domollamning o'z haqida qoldirgan bayonlari, shu davrdagi faoliyatlari, Qashqardagi chet el konsullariga oid ba'zi materiallarni asos qilib 1870 deb hukm chiqardi. Bu haqda Domollamninki o'g'li rahmatli Abdul Aziz Maqsumning qizimi Yalqin Rozining bu ko'z qarashini qo'llagan. Ya'ni Abduqodir Domollamni 1870-yil tug'ilgan degan ko'z qarashni.
professor Olimjon Inoyat apandi Abduqodir Domullamni 1862 yili tug'ilgan deyilgan taqdirdami uning balaliq davrining Yoqubbek qurgan mustaqil Qashqariya davlati mazgiliga to'g'ri keldiganligi, Abduqodir Domullamning balaliq va o'smirlik yillarining Sharqi Turkiston tarixidagi eng davolg'ib turgan yillarga to'g'ri keldiganligini eskartib o'tdi. Abduqodir Domullamni 1862 yili tug'ilgan deb qarasak, Yoqubbek badavlat davrida balaliq chog'larini yashab, o'sha boshlang'ich o'rta tahsilni ko'rganligini taxmin qilgili bo'ladi. Ya'ni Abduqodir Domullamning balaliq va yoshlik chog'lari Sharq Turkiston mustaqil bo'lib turgan mezgillarga to'g'ri keladi. Ma'lum bo'lgandaki, Yoqubbek badavlat 1860-yillarning boshlarida o'sha ishg'olchi Manju qo'shinlariga qarshi urush qilib, 1865-yili shu Qashqar xonligini qurgan. Qashqar xonligi 1878-yili Manju Xitoy Sharq Turkistonni ikkinchi qatim ishg'ol qilganga qadar mustaqil yashagan. Bu yillarda Sharq Turkiston xalqi tashqi jihatdan ishg'olchilarga va ichki jihatdan yerlik ishbirlikchilarga qarshi kurash qilayotgan yillar edi. Ya'ni vaziyat muqimlashib ketolmagan, jamiyatda davolg'ish bo'lib turgan yillar edi. Abduqodir Domullam ana shunday bir vaziyatda o'sib yetilgan kishi. Taran Uyg'ur apandimi Abduqodir Domullam o'sib cho'ng bo'lgan yillarda Sharqi Turkistonda qurilgan ikki mustaqil davlat, ya'ni Yoqubbek qurgan Qashqariya davlati bilan shimolda qurilgan Ili sultonligining milliy inqiloblar natijasida qurilish, qad ko'tirish va oxirida tashqi kuchlarning mudoxilasi bilan yiqilishdan iborat fojia bilan oxirlashgan tarixiy jarayonlarga shohid bo'lganligini ta'kidlab o'tdi. Abduqodir Domullam tug'ilib o'sgan 19-asrning oxiri va 20-asrning boshlari Sharq Turkiston xalqi uchun to'limi kulfatlik bir mazgil bo'lgan edi. Chunki 1870-yillarning oxirlariga kelganda Sharq Turkistondagi ikki mustaqil hokimiyat, ya'ni shimoldagi Ili sultonligi va janubdagi Qashqariya davlati ilgari oxiri bo'lib Char Rossiya va Chin Ustosi hukumati tomonidan munqaraz qilindi. Sharq Turkiston xalqi tashqi jihatdan dahshatlik istiloga uchragan, ichki jihatdan bo'lsa xurofotlik va qaloqlikning dardini yetkichi tortayotgan ichinishli bir vaziyatda yashayotdi. Turkiston xalqi o'zining egilik huquqidan ayrilib, eng aqlli insoniy hurmatdan mahrum oldi. Zamonaviy ma'rifatdan uzoq qilib, nodonlik va xurofotga mahkum holda yashamoqda edi. Hatto 1884-yilga kelganda Chang hokimiyati mustamlika yoki yangi chegara degan ma'noda Xinjiang degan la'natli ism bilan Sharq Turkistonda o'lka ta'sis qildi. Demak, ayni yillarda Sharq Turkiston mana shunday ichki tashqi bo'hrondan ichida qolgan edi. Qadrli radio anglag'uchilar, yuqorida Abduqodir Domullamning hayoti va kurash yo'liga bag'ishlangan maxsus radio programmasining ikkinchi qismini diqqatingizga sundiq. Bu vaqtdagi anglitishimizning oxiri davomli diqqatingizda bo'ladi. Programmani Qutlan tayyorladi.